Dinini pulga sotgan ifloslarga qo'lga tushdim. Но я гарантирую честность своей работы и получения средств. Биржа выдвигает разные требования, и их должен оплачивать именно клиент. Интернет тармогидаги энг хавфли мошенниклар. Запретингизни очиб бераман дейдиган псевдоюристлар. Репортдан холис бўлиш. Минг афсуслар бўлсинки, сиз пулни жўнатишингизга у инсон сизни блок қилади. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Hamroqulov Murolim. Siz Uzbom TV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, bugungi video rolikimiz o'zgacha bo'ladi, chunki oxirgi video roliklarimizdan beri sizlar bilan mashinniklar haqida gaplashishni unutib qo'yganmiz chog'i. Men bugungi video rolikimda o'zim yaqqol o'sha mashinniklar bilan gaplashdim va ularga o'zimni pulimni qo'llariga berdim va pulimga otildim. Va bir necha internet tarmog'idagi pseudo yuristlar haqida ham sizlarga ogohlantiramiz. Shunday insonlarga tushib qolmasligingizni iloji boricha video rolikni oxirigacha ko'ring. Agarda sizga foydali bo'lsa, siz bu video rolikdan ozgina bo'lsa ham foyda olsangiz, albatta kanalimga obuna bo'ling. Uzbom TV kanaliga atiga 5000 ta qoldi, 800 000 ta bo'lishimizga yordam qilasiz degan umiddaman. Va video rolik ostiga like bosib, do'stu birodarlaringizga jo'natishni ham unutmang. Xabarlarimizga tayyormisiz? Men tayyorman. Boshladik. Dinini pulga sotgan ifloslar deb bekorga aytmadim. Hay zobunchilar, internet tarmog'ida juda ham ko'p mashinniklar bor va ularni hozirgi kunda qaysi biri mashinnik, qaysi biri rostdan ham pul topyapti, qaysi biri kimdir yordam beryapti, ajrata olmaysiz. Chunki bir dona baqa ko'lmak suvni layqalaydi deb bejiz aytilmaydi. Shu orada aziz obunachilar, bunday insonlarga iloji boricha ilashmasligingizni, u Alloh akbar deyishi mumkin, sizga Qur'on kitobni shoshi mumkin, yo ro'mol o'rashi mumkin, yoki sizni gipnoz qilib psixologik miyangizga kirib olishlari ham mumkin. Oddiy misol qilib, yaqinda bo'lgan hodisani Telegram sahifamga ham qo'ygan edim. Uzbom TV Telegram kanalimga obuna bo'lganlar biladi. Bir obunachimga 15 ming rubl bir mashinnik so'ragan. 15 ming rublini deyalik 2 million rubl qilib beraman deb. Albatta, ushbu ayol shuni gaplarga ishongan. Oxirgi 15 ming rublini oyligidan olgan pulini o'sha mashinnikka jo'natadi. Mashinnik pseudo trader internet tarmog'ida har xil demo shotlar qilib, o'sha demo shotlarni ushbu ayolga tashab, 2 million miqdorda siz pul yutdingiz, sizni tabriklayman deya screenshotlar tashlaydi. Albatta, u ayol xursand bo'lganidan kartalarini tashlab, mana pullarimni jo'nating deydi. Lekin u mashinnik unga komissiya predlagat qiladi. Komissiyasini eshitasizmi? Barabanni drop. Ayz obunachilar 85 ming rubl. Xayzlar, deyalik u 85 ming rubl predlagat qilganini sababi har bitta insondan 100 ming rubl aldash. U ayol kishi uyida yashaydigan barcha mu'min musulmon o'zini qo'shnisi yoki biror bir o'zbek akadan, ukadan hammasidan qarz oladi. O'sha 2 million rublni olish ilinjida. 85 ming rublni o'sha mashinnikka jo'natadi aziz obunachilar va qarabsizki, u mashinnik blok qilib tashlaydi. Hozir sizlarga bu gaplarim ertak bo'lishi mumkin, lekin men hozir sizlarga ko'rsatadigan bir Zamira ismli pseudo investor bor va uni pasporti ham internet tarmog'ida tarqalmoqda. Va juda ham ko'p musulmonlarni aldab, u Qur'on kitoblarini ushab, qasam ichib o'z obunachilarini yoki ba'zi bir bizni musofir yoki mu'min aka-ukalarimizni aldagan inson. Men o'zimda bu narsani sinab ko'rdim va unga deganlik 700 ming o'zbek pulida tashlab sinadim va qarabsizki, u inson menga javob bermay qo'ydi. Keling, o'sha video rolikni qo'yib bersam. Endi aziz obunachilar, qo'limizda telefon bor.
U videoni olayotgan paytim meni blogerligimni bilmasdi bu inson. I hozirgi momentda mana ekran zapis qilmoqchiman. Невозможно выполнить запись экрана из-за усиленной политики безопасности. У пайта мүмкін еді. А хозыр еса мүмкін емес. Оди мысал скриншот кілі болмейді. Ва хоказа. Бұндан білішіміз мүмкін ки, мен унге пул жонатгенман, ва у мені профилімі көрады. Чүнкі сахранит кілдімді номерыны. И у мені блогерлігімі хыс кілген. Ва сразы записларды очырып койген. Лекен білмейді ки, мен уже запис кілі болдым. Ва охри гапына бір слаблан бір ялекте іштамыз. Русча. Салам алейкум, мои родные. Я так рада, что каждый день делаю вас счастливыми, помогаю вам и вашим семьям. Я знаю, как тяжело живется в Узбекистане, зарплаты маленькие у нас. Поэтому всего для старта вам необходимо 700 тысяч сумов, чтобы я смогла заработать для вас. Уже сегодня к вечеру прибыль составит более 8 миллионов. Не стесняйтесь, пишите мне по кнопке ниже и обращайтесь за помощью. Айзобуначлар. O'zbekistonda qiynalayotganingizni bilib turibman deya bu o'zbek fuqarolariga, chunki uni gruppasida O'zbekiston bayrog'i bor, O'zbekiston fuqarolariga murojaat qilgan va qo'lida Qur'on kitobini ushab musulmonlarni manipulyatsiya qiladi. Ya'ni Qur'on ushab turibdi-yu, значит, halol ekan deydi. Не-не-не. Assalomu alaykum, мои родные братья и сёстры. Каждый день я молюсь за своих клиентов и зарабатываю для вас халяльные деньги. Не всегда я подвластна условиям биржи, и бывают случаи, когда не всё зависит от меня, но я гарантирую честность своей работы и получения средств. Биржа выдвигает разные требования, и их должен оплачивать именно клиент. Это абсолютно нормальная процедура, и бояться ее не стоит. Пусть Аллах пошлет каждому терпение, и каждый день будет благословенным. Ro'molini ham tuzik quru yaxshi o'ragan inson emas. Shu uchun ayzobunachilar, Qur'on kitobi shoyaptimi, qasam ichyaptimi, tinmay Xudoni so'zlayaptimi yoki ro'mol o'rab olganmi, bu narsa trader sistemasiga hech qachonda to'g'ri kelmaydi. Birinchidan, sizlarni bu inson aldayapti. Ikkinchidan, sizlarni iloji boricha pul jo'natishingizga manipulyatsiya qiladi, jalb qiladi. Pul jo'natganingizdan keyin sizni pulingizni pseudo ko'tarib i keyin komissiya ham talab qilishi mumkin. Hozir menga bu prosta javob bermay qo'ydi. Necha turib, yo 2-3 soatdan keyin menga yana javob berishi mumkin. Va pulingni ko'paytirdim, bu komissiya ham talab qilishi mumkin. Men ayzobunachilar uni Telegram sahifamda, Uzbom TV Telegram sahifamga ham qo'yaman. Endi yurist pseudomashenniklarga kelsak. Hozirgi kunda Rossiya Federatsiyasida juda ham ko'p insonlar deport bo'lgan va u deportlarni ochish ilinjida yurgan musofirlar ham kam emas. Internet tarmog'ida ba'zi bir Telegramlarda, ba'zi bir Instagram sahifalarida va TikToklarda shunday videoroliklar tarqalmoqda. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qiling yoki ushbu raqamlarga murojaat qiling, biz sizni deportingizni ochib beramiz yoki biz sizni zafretlaringizni tekshirib, zafretlaringizni bartaraf qilib beramiz. Albatta, ularga yozganingizdan keyin to'lovi 5000 yoki 1000 yoki 2000 rubl bo'ladi. Siz u narsani jo'natasiz. Ilinjingiz nima? Deportdan xolis bo'lish. Ming afsuslar bo'lsinki, siz pulni jo'natishingizga u inson sizni blok qo'yadi. Va arzon biletlar deya internet tarmog'ida ham mashenniklar tarqalgan. Ya'ni Moskvadan yo Sankt-Peterburgdan O'zbekistonga Toshkentga uchish atiga 8000 rubl, deyarli 100 dollar ham emas. Siz bundan xursandsiz va unga yozasiz va u inson sizni predoplata so'raydi. Va siz 3000 4000 rubl jo'natganingizdan keyin u inson sizni blok qiladi. Va qarabsizki, siz shunday pseudo mashenniklar qo'liga duch kelib qolasiz. Ayzobunachilar, bunday videoroliklar chiqarishimiz kerak. Chunki hozirgi kunda ommaning ongi o'sayotgan bir vaqtda mashenniklar ham ulg'aymoqda. Mashenniklar bundan-da xilayi nayranlarda o'ylab topishmoqda. Oldingi paytlarda faqat og'zaki odamlarni aldab pulini olish kerak bo'lsa, endi Qur'on kitobini ushab, diniy ro'mollarni o'rab ham, o'zini dinini sotib ham aldashmoqda. Menga o'xshagan 700 minglikdan kuniga yo'q deganda 10 ta, 20 ta, 100 ta, 200 ta odamni aldashi mumkin. Va bu insonlarga o'ylaymanki qonuniy choralar ko'riladi. Bu insonda menda pasportning danniylari ham bor. Hozirgi kunda Photoshop degan balo bor. Bu pasport baza danniyda bormi yoki yo'q? Bu albatta menga ayon emas. Ayzobunachilar, shunday mashenniklardan ogoh bo'ling va hushyor bo'ling. Agarda siz tushib qolgan bo'lsangiz bunday mashenniklarga yoki kimgadir pul tikmoqchi bo'lsangiz yoki kimgadir pul bermoqchi bo'lsangiz, iloji boricha biz bilan maslahatlashishni va biz ularni ozmi ko'pmi bo'lsa ham analiz qilib
berishimiz mumkin. Uzbon TV pastga probel admin Telegramiga murojaat qiling va qo'ldan kelgancha sizlarga yordam berishga harakat qilamiz. Aziz obunachilar, o'ylaymanki sizlarga ushbu video rolikim foydali bo'ldi. Bu 700 ming pul mayli. Men otilsam otilgandirman. Lekin 700 ming bilan bu yerda 700 mingdan ziyod obunachilarimni saqlab qoldim degan umiddaman. Kanalga obuna bo'ling, video rolik ostiga like bosing. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Aman Allah'a.